Menga qara. Ha. Uy shu ekan. Ha, xo'p, bor chaqir, men hal qilib beraman. Dadasi chiqsa tepadi ikkovimiz ya. E, uylanish niyating bormi o'zi? Ha. Bo'ldi, menga qo'yib ber, bor. Bu ahvolimizga qara. Chaqir. Chiqyapti. E, kelinglar yigitlar. Assalomu alaykum. Xo'sh, xizmat. Man haligi anavi Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom. Qani, uyga marhamat qilsinlar. Xo'sh yigitlar, nima xizmat? Endi hoji aka, o'zingizdan qolar gap yo'q. Sizda bir gul bor ekan, bizda bir bulbul bor. Ha, bor, bor, bor. Endi shu ikki yoshni boshini qovushtirsak, nima deysiz shunga? Ha, barakalloh. Xayrli ish boshlabsizlar-da. Kuyov bolani o'zlari nima ish qiladilar? Man haligi ana Kuyov bolamiz endi toparman, tutarman. Uyga jon tortgan bola, davlat ishida ishlaydi, uyga boradi, ishga keladi, ishga boradi, uyga keladi. Xullas, hayoti o'ta tartibli. Klubma klub yuradigan ballardan emas. Hozirgi ballar yoshlar aynib ketgan. Bu do'stimiz unaqangi klublarni nomi tugul, manzilini ham bilishmaydi. Endi sizdek insonni do'sti yomon bo'larmidi? Yana bir kattalar kelishsa, maslahat qilamiz, a yigitlar? Menga qara. Man anavi malades lekin. Hurmatli boydoqlar, sizlar ham yurolmasdan uylaninglar, to'y ham ko'raylik. Voy toy akam, hoji akam, boy akam.